rasman Real futbolchisi Milanga o'tdi. Dani Sebalyos yana Arsenalda qoladi. Qizil iblislar Reguilon uchun 30 million euro to'lashga tayyor. Realda yana oyliklarni qisqartirish marosimi. Eng qaynoq, eng asosiy rasmiy xabarlarni Real atrofi va ichki tomondan gapiramiz. Doimgidek mana senga biratishga deb layk bosadiganlarga katta rahmat. Joningizga sog' bo'lsin. Xizmatdamiz. Rasman Real futbolchisi Milanga o'tdi. Madridning Real klubi yarim himoyachisi Brahim Diaz rasman faoliyatini Milanda davom ettiradi. Madrid klubining rasmiy sayti tarqatgan xabarga ko'ra, rossiyalik ispaniyalik futbolchini 2021-yilning 30-iyuniga qadar ijaraga oldi. Eslatib deb o'tamiz, Diaz o'tgan mavsumda 6 ta o'yinda maydonga tushgan. Madridning Real klubi yarim himoyachisi Dani Sebalyos 2020-2021 mavsumini ham Arsenalda ijarada o'tkazadigan bo'ldi. Bu haqda Kronli klubi rasmiy sayti xabar qildi. 24 yoshli futbolchi o'tgan mavsumni topchilar safida o'tkazib, APLda 24 ta o'yinda 2 ta golga assistentlik qilgan. Avvalroq Sebalyos 2021-yil yozda o'tadigan Euro 2020 oldidan o'yin amaliyotiga ega bo'lish uchun London klubiga o'tmoqchilik haqida xabar tarqalgandi. Manchester United Reguilon uchun 30 million euro to'lashga tayyor. Madridning Real klubi himoyachisi Sergio Reguilon jamoasini o'zgartirishi mumkin. ABC nashrining xabariga ko'ra, Manchester United Reguilonga bonuslar bilan birga 30 million euro to'lashga tayyor. Real ham futbolchi bilan xayrlashishga tayyor. Sevilla ham Reguilonni yana bir mavsumga ijaraga olmoqchi. Shuningdek, Juventus ham himoyachini o'z safiga qo'shib olmoqchi. Reguilonning Real bilan shartnomasi 2023-yilga qadar mo'ljallangan. Real yana bir marta maoshlarini qisqartirmoqchi. Real koronavirus pandemiyasi tufayli futbolchilar, murabbiylar va klub xodimlarining ish haqlarini 2 marta qisqartirishni rejalashtirmoqda. Bu haqda ESPN xabar berdi. Ta'kidlanishicha klub rahbariyati shu yo'l bilan inqirozni ko'lamini biroz bo'lsa-da pasaytirmoqchi. Qayd etish joiz, Real aprel oyida ham futbolchi va murabbiylar maoshini qisqartirgan. Xabarlarda aytilishicha, xavotirga soladigan qo'shimcha omil bu LaLiga rahbariyatining stadionga muxlislarning kirishiga yo'l qo'ymayotganligidir. Bu o'z navbatida qo'shimcha mablag' tanqisligiga olib kelishi mumkin. Ma'lumot uchun Madrid klubi 2019-2020 mavsumida Ispaniyada chempion bo'lgan edi. Ekranimiz 4 burchak, ba'zi 3 burchak ekranlarga sabr tilaymiz va sog'lik meni tushungan tushundi. Hammaga rahmat. Hala Madrid, Olga Madrid.